Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi obyektimiz aynan quruvchi va tadbirkor akalarimiz uchun bo'ladi. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, mana bu yangi dom qurilishi mana tayyor bo'lib qolgan. Sal uzoqroqda 16 etажga domlari ham ko'rinib turibdi. Tushungan bo'lsanglar, biza Shahrisabz shahar Kitob RTS desa hamma biladi. Shu joyda biza mana shu joydan 30 sotixlik noturar yerimiz, yer hisobida, endi zdaniyasi ham bor, eski zdaniya. Shu obyektimiz sotiqqa qo'yamiz, 30 sotiqni. Xabaringlar bo'lsa, shuni ichida, shu sohani ichida yurganlar bo'lsa biladi. Hozir mana bu binosi mana shu bino, eski bino, bu buzib tashlanadigan bino. Xohlasanglar shu binosi bilan, xohlasanglar quruq yerini o'zini sotamiz. Xabaringlar bo'lsa, hozir dom quradigan joylarning narxi sotig'i 7.000 dan 10.000 dollargacha bo'lib ketgan. Chunki dom qurish biznesi juda rivojlanib ketdi. Yaxshi daromad keltiradigan biznes bo'lib qolgani uchun quruvchilarimiz ham ko'paygan. Yaxshi biznes bo'lib qoldi. Shuning uchun yerlarning narxi ham ko'tarilib ketgan, dom qursa bo'ladigan joylarni. Mana shu joyda mana domlar qurilyapti. Kelajakda o'ylaymanki, bu to'liq hammasi dom bo'lib ketadi shu atrof. Mana shu 30 sotiq yerimizda mana shu binosi, xohlasanglar binosi bilan, xohlasanglar quruq yerini o'zini. Xullas, shunaqa joylarning narxi hozirgi kunda 7.000 dan 10.000 gacha bo'lib turgan vaqtda biz sotig'ini 4.000 dan qo'yamiz. 30 sotig'i 120.000 deb qo'yamiz. Barcha kommunikatsiyalar bor. Mana dom qurilyapti, kanalizatsiya, svet, suv, gaz ham kelgan. Faqat gazga hozir ulanishga domlarga ruxsat berilmaydi degan. Endi unisiga biz javob bera olmaymiz. Lekin hozirgacha domlar qurilyapti, gazlashtirilgan domlar. Yo'lini qilib gazlashtirishyapti. Xullas, mana shu joydan shu 30 sotiq yerimiz, mana shu binosi bilan, eski binosi. Xohlasanglar binosini buza olamiz, xohlasanglar binosi bilan qo'shib olinglar. Xullas, mana shu obyektimiz 30 sotiqlik, mana uzoqdan ko'rinishi. Eski bino, bar buziladi. 30 sotiq 120.000, yana ozroq kelishadigan joyimiz ham bor. Bu videoni shunaqa dom quraman yoki zavod qilaman, yana qanaqadir tadbirkorlik sohasiga oid narsalar bo'lsa, shunaqa joy qidirib yurganlarga tashlab qo'ysanglar manfaatli bo'ladi. Like bosib, bizaga obuna bo'lib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Yanada yaxshiroq, yanada ko'proq variantlar sizlarga topishga va joylashga harakat qilamiz. Like bosib, podpiska bosib qo'yinglar. Telefon qilinglar, gaplashamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.